أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Savdoda turamiz, ishchi bo'lib. Do'kon ish boshqaruvchisi kelgan ba'zi tovarlarga do'kon foydasidan tashqari qo'shimcha narx qo'yib, shu ortig'i sizlarga, o'qishinga, oilangga ishlatasizlar deb aytganlar. Bu topgan pulimiz bizga halol bo'ladimi? Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. O'zi aslida bu savdoda turadigan ishchi arab tilida ajir deyiladi. Ajir degani ma'lum bir haq evaziga o'zini vaqtini, kuchini yo'llovchi, uni ish beruvchiga sotgan kishi bo'ladi yoki vaqtini, kuchini ish beruvchiga ijaraga bergan kishi hisoblanadi ajir degani. Ana shu ajir ish beruvchini nimani belgilab qo'ygan bo'lsa, belgilagan narsasidan tashqariga chiqishi joiz bo'lmaydi. Shunday bo'lgandan keyin, demak, hozirgi savoldagidek ijarada, ya'ni ajir bo'lib, mardikor bo'lib ishlaydigan, xizmatchi bo'lib ishlaydigan kishi o'ziga belgilab qo'yilgan oyligidan boshqa narsani olishligida joiz bo'lmaydi. Ya'ni noaniqlik ustida haq belgilashi joiz bo'lmaydi. Ma'lum bir narsalarni ustiga o'zingizlar haq to'lab, haq qo'yib sotib olinglar, o'sha sizlarning oyligingizlar desa durust emas. Balki oldin aniq bir qiymat belgilab beradi unga oylik, kam yo ko'p. Oyligidan tashqari aytadiki, mana bu mahsulotlarning ustiga mabodo qo'shimcha qiymat qo'yib sotib olsanglar, o'sha ortgani sizlarniki desa, bu endi mukofotlash bo'ladi. Oylik emas u. Oylik qat'iy belgilangan, qiymati tayin, vaqti tayin, hamma narsasi aniq bo'lishi kerak. Ana o'shandan keyin joiz bo'ladi. Shuning uchun sizlar oldin oyligingizni belgilab olinglar. Oyligidan keyin sizlarga do'kon egasi, savdo egasi, mulk egasi mana bu narsani ustidan qo'yib sotganinglar o'zingizlarga bo'ladi degani bu mukofotning va'dasi bo'ladi. Mabodo sotilsa olishingiz joiz bo'ladi. Allohu a'lam bissawob. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.